Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Ikrom Halimov. Bugungi video rolingiz orqali esa Telegram kanallarga obunachi qo'shishni o'rganamiz. Qani unda boshladik. Buning uchun bizga arab dasturchilari ishlab chiqqan prilojeniya juda zarur bo'ladi. Mana o'sha prilojeniya, bu prilojeniyani Telegram kanalimdan topasizlar. Telegram kanalim esa video opisaniyasida bo'ladi. Xo'sh. Ana endi prilojeniyaga kiramiz. Prilojeniyaga kirganimizdan so'ng, do'stlar, Telegram akkaunt ochilgan telefon raqam kiritish kerak. Ya'ni qanaqa Telegram akkaunt bu? Asosan bunga boshqa kanallarga obuna bo'lish hisobiga tanga yig'amiz. O'sha tanga hisobiga esa o'zimizning kanalimiz bo'lsa, o'shanga obunachi qo'shishimiz mumkin. O'shaning uchun iloj boricha ro'yxatdan o'tadigan raqamlaring demo ikkinchi soxta raqam bo'lish kerak, ikkinchi raqam. Boshqa profil bo'lish kerak-da, xullas. Xo'sh, o'rtoqlar, ilovadan ro'yxatda o'tganingizdan so'ng mana bu joyini bosib, tangacha yig'ishni boshlaymiz. Mana endi mana bu joyini bosamiz o'ng tarafni. Arab tilida mana bu joyda 50 ta tanga yig'ilgandan so'ng biz kanalimizga 25 tadan ortiqroq odam qo'shishimiz mumkin. Undan kami bo'lmaydi. 25 ta 50 ta qanday bilamiz deb so'raysizda, 50 ta 50 soni arab tilida yurakchani teskarisi bo'ladi. Ya'ni yurakchani teskarisi E0 bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek 54 ta tanga yig'dik. To'g'ri, internet yaxshi ishlamagani uchun 1 soat vaqtim ketdi. Sizlarda internet yaxshi ishlasa 10 minutda yig'asizlar. Ana endi mana bu o'rtadagi odamchani ustiga bosamiz. Mana bu joyga kichikchadan keyin yozilayotgan kanal link yoziladi. Masalan, ikkinchi kanalni yozaman mana. Chrome Gameplay. Bu tarafda tugmachani bosamiz. Biroz kutib turamiz. Mana chiqdi. Kanal mana ikonkasi ham chiqdi. Aytayaptiki, 50 ta tangani almashtirsang 25 ta odam qo'shiladi. Bizda hozir faqat o'shancha tangamiz bo'lgani uchun birinchisini bosamiz. Ana endi mana bu o'ng tarafdagini bosamiz. Mana do'stlar, 54 tadan 50 ta sarflanib 4 ta qoldi. Endi Telegram kanalimga kirib ikkinchi kanalimiz o'tamiz. Mana do'stlar, 42 ta edi, 46 ta bo'ldi. Asta-sekin bu qo'shilib 25 ta qo'shiladi. Mana 48 ta bo'ldi do'stlar. Xullas shunaqa qo'shilib ketaveradi. Do'stlar, video yoqqansa albatta videomizga like tugmachasini bosing. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan yana Ikrom Halimov bo'ldi. Hammaga xayr, do'stlar.